Yana 8 da boshlanadi konsertimiz. Sizlarga ozgina sabr tilab qolaman. Shuni aytmoqchi edim. Bu yerda texnik ishlari bo'lmoqda, shu bitganda xudo xolisa konsertimiz boshlanadi. Kelganlaringiz uchun kattakon rahmat. Xudo xolisa konsertimiz chiroyli o'tadi. Birgalashib sizlar olqishlaringiz bo'lsa, bas. Bahrom Tog'ayev sizga eng yaxshilarini va'da beradi. Bizdan uzoqlashmang. Do'stlar, sefarlar geldiniz. O'zbek konseriga hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Kamina Bahrom Tog'ayev bugün xizmatingizda bo'laman. Siz bugungi kechamizda faol bo'ling. Olqishlaringizga ehtiyojimiz bor. Bemalol dildan raqs etishingiz mumkin. Biz bugün bir jamoamiz. Demak, kutib oling sahnada Sabina. Olqishlaringiz. Judayam hayajondamiz, chunki shu qora ko'zlarni ko'ramiz deb shuncha yo'ldan keldik vatandoshlarimizni. Va vatan sajdagoh kabi muqaddas, to'g'rimi? Vatanni sevadiganlar bitta qarsak bo'lsa va shu qo'shiq bilan boshlaymiz. Marhamat. Chorlab qolamiz. Marhamat. Kayfiyatni ko'taramiz aziz. Marhamat. Toshkent yo'li toshli, oqqan mana qo'qdaman.
sen go'zalsan. Kel, ko'rishib turaylik. Salomlashmay, uyalsay. Endi esa konsertimiz asosiy qahramoni bo'lmish, aytganimizdek sehrli ovozi, betakror jozibasi bilan muxlislar qalbidan chuqur joy egallagan Sarvarani sahnamizga chorlab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Shukrlar. Sizni ko'rganimdan xursandman, haqiqatan. Mana musofir yurtda yuz ko'rishib turibmiz. Bu katta baxt. Konsertimga 3 dona inson kelsa ham qo'shiq aytaman deb niyat qilgandim, lekin shuncha odam kelibdi. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, albatta qo'shiqlarim sizlar uchun. Marhamat. Degan qo'shiqlar jamlagandim. Ikkinchi qismida o'ynatadigan. Davom etamiz. Erkak xonandaga navbat keldi. Klassik hamda estrada qo'shiqligi ijrochisi, Nihol Davlat mukofoti sovrindori Abror Parfiyev sahnaga. Olqishlaringiz. Her gün yüz Gül yapıp tüçemem sağlı her
aziz vatandaşlar, mana shu davrada o'tirgan aziz bugun Sarvar xonimni konsertlarini ko'raman deb kelgan aziz vatandaşlar hamda turk qardaşlarımız. Hammangizga o'zimiz O'zbekistondan samimiy salomni olib keldim. Sog' bo'linglar, yaqinlashgan bayramingizga muborak bo'lsin. Endi turklar davlatlarida mana shunaqangi konsert dasturlarida ishtirok etganim bugun mana orzuyimni ushlagan kunim. Turkiya davlatiga kelib mana sizlar uchun do'stimiz orqali bugun sizlarni atrofingizda sizlarni qarshingizda qo'shiq aytish nasib etib turibdi. Alloh ziyoda qilgan bo'lsin. Hammalaringizga bayram muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi qo'shiq sizlar uchun ustozlarimizdan meros qo'shiqlarimni sizlarga taqdim etaman. Sog' bo'linglar. Endi sizlarga aytaman bir Yeah.
qiz hamma joyda hamma o'zini millatdoshlarini qidiradi, ularning ko'zidagi quvonch ko'rgisi keladi. Agar bu gal nimaga Turkiyaga kelding deb so'rashsa, men aynan mana shu sizlarni ko'zlaringizdagi quvonch ko'rgani keldim. Va bitta narsani aytishimiz kerak. Ikki davlatning ikki dono rahbarining buyuk siyosatidan darak bor. Janob Erdo'g'onga va janob Mirziyoyevga alohida minnatdorchilik bildiramizki, mana shunday buyuk prezidentlarimizni sharofati bilan bugun millatlar o'rtasida to'qonlik bor, ular o'rtasida yanada yaqinlik bor. Yana bir narsani aytishimiz kerakki, azizlar, kamera oldi. Allohga hamd aytamiz mana shunday go'zallik uchun. Tinchlik bor, totuvlik bor mamlakatlarda, o'zini bir ichki do'stona qadriyatlari bor va ularni ulug'layapti va mana shunday go'zal kunlar bor, bu uchun yaratganga hamd sanolar aytamiz. Va bugun sizlarni quvonchilarga sherik bo'layotganimdan juda ham xursandman. Chunki qoshiq o'zi o'zimizga o'xshagan insonlar hammamiz bir tani bir jonmiz va musofirchilik bu shunaqa bir taqdiri go'zal bir ne'mati deb qarash kerak. Aslida haqiqiy musofir bu haqiqiy vatanparvardir. Bugun patriotlar o'tiribdi oramizda. Bugun haqiqiy vatan uchun, oilam uchun, ota-onam uchun, farzandim uchun deb halol pul topayotganlar o'tiribdi oramizda. Men sizlarga ta'zim qilaman hammanglarga. Endi tashkilotchilik borasida aytmoqchiman, chunki har bitta narsani boshida kimdir turardi. Mana shunday go'zal kunni taqdim etgan do'stlarimiz bor oramizda va ularni haqiqiy patriot deb bilaman. Ular mana Mirsat aka, siz ham keling, ishlaysiz, xalq ko'rish kerak va sizga minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Do'stimiz Sirojiddin Takirov, men ularni ham taklif qilgan bo'lardim. Chunki Sirojiddin haqida men nima aytishim mumkin? Haqiqiy patriotlar ichida patriotlik mana shu yigit bo'ladi. Buni tanib qolishinglar kerak. Chunki bir necha yillar oldin Londonda ko'rishganmiz va Londonda ham mana shunaqa go'zal tadbirlarni aynan Sirojiddin tashkil qilgan. Bu shunaqa sevadiki O'zbekistonni, buni hali ko'p amin bo'lasa bu narsaga va mana uzoq yillardan beri oxirgi yillarda Turkiyada istiqomat qiladi va jonini berib mana shu o'zbek san'atini, qadriyatlarini, madaniyatini ko'rsatishga harakat qiladi va do'stimiz yonida bugun bo'layotganimizdan undan ham xursandmiz. Va Mirsat aka ham o'zbeklarimiz juda ham sevadi, o'zini Turkiyasini sevadi, O'zbekistonimiz sevadi. Sizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Sabina xonim shu yerda. Xullas kelam, bir-birimizga xizmat qildik, chunki dillarimizni bog'lashimiz uchun. Mundoq hayotga qaraydigan bo'lsak, shundoq to'sti bo'langa to'la, g'ibatga, bir yomonliklarga to'la, lekin kelinglar biz yaxshi bo'lib yashashga harakat qilaylik. Umrimiz juda qisqa, lekin yashash uchun bizda imkon bor. Alloh har birimizdan rozi bo'lsin. Sizlarga kattakon rahmat. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman degan gap haqiqatan shunday to'g'ri keladi. Rahmat. O'zbekiston davlatiga qo'shilamiz. Davom ettiramiz va tugatamiz. Menimcha.